Men xurmomon. Meni iftorlikdan keyin iste'mol qiling. Men nisholdaman, men juda shirinman, bolalarni joni dili. Man. Ro'zai Ramazon oyi bilan hammani tabriklayman. Meni yema, meni kaloriyam ko'p. Men kartoshka friman. Meni ozroq ye. Men yog'da juda ko'p qovurilganman. Men ham gamburgerdan qolishmayman, oshqozonga azob beraman, meni kamroq ye. Meni ko'p ichmang, shakarim juda ko'p. Kanalga obuna bo'ling. Men kartoshka friman. Meni ozroq ye. Men yog'da juda ko'p qovurilganman. Ramazon oyida men eng yaxshi yegulikman. Iftorlikka ham, boshqa paytda ham. Men Zamzam suviman. Shifobaxshman, men payg'ambarlar davrida ham bo'lganman. Men nisholaman, katta kichikka birdek yoqaman va juda shirinman. Meni suvda qo'yma bo'lmasa, zanglab qolaman, meni quruq joyda qo'y. Meni ichimda suvi ko'p, tog'orada qoldirmay bo'lmasam erib ketaman. Men kir yuvish mashinasiman. Men kiyimlarni yaltiratib yuvaman. Shunga yarasha pulim ham qimmat. Men o'ynaman, menga qarab bo'yansangiz bo'ladi. Lekin meni sindirib qo'ysang xavfli bo'laman. Men telefonman, men ichimda juda ko'p ilovalar bor, hamda o'yinlar ham bor, lekin o'yinlarni kam o'yna, ular ziyon. Men velosipedman. Men uzoqni yaqin qilishga yordam beraman, lekin meni seplarimni omoylab tur. Men Coca-Colaman. Men iftorlikka eng yomon ichimlik. On meni o'rniga mineral suv ich. Men so'kman, ichingizni og'ritaman, meni kamroq ich, iloji bo'lsa umuman ichma. Men shaftoliman, juda foydaliman. Menda vitaminlar serob. Voy, 5 minut qolibdi-ku, biroz uxlayman. Yana 5 minut uxlayman. Voy, kechga qolyapman, tezroq borish kerak. Meni formam qani? Ha, mana topdim. Kiyib olaman. Oyi, ketdim maktabga, dada, xayr. Xayr bolam. O'g'lim. Xayr bolam. Xayr oyijon, xayr dadajon. Voy, bu yashil dalalar naqadar go'zal. Voy do'stlarim, Salom mandarin. Tezroq kel. Hozir yetib kelaman. Salom bolalar, nega buncha kech qoldingizlar? Kechirasiz, uzum amaki, esimizdan chiqibdi. Men telefonman, men ichimda juda ko'p ilovalar bor, hamda o'yinlar ham bor, lekin o'yinlarni kam o'yna, ular ziyon. Men velosipedman. Men uzoqni yaqin qilishga yordam beraman, lekin meni seplarimni omoylab tur. Men o'ynaman, menga qarab bo'yansangiz bo'ladi. Lekin meni sindirib qo'ysang xavfli bo'laman. Men kir yuvish mashinasiman. Men kiyimlarni yaltiratib yuvaman. Shunga yarasha pulim ham qimmat. Meni ichimda suvi ko'p, tog'orada qoldirmay bo'lmasam erib ketaman. Meni suvda qo'yma bo'lmasa, zanglab qolaman, meni quruq joyda qo'y.